Bu velosipedlarga vodiy bo'ylab доставка xizmatlari bor. Доставка lari kelishilgan holatda bo'ladi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ilohimjon, yaxshimisiz? Yaxshimi? Yaxshimisiz? Yaxshi bo'lyapti yuribsizmi? Aka, narxlarini bir qator tanishtirib o'tsak. Bo'ldi, mana buyoqdan boshlayveraylik, keling. Uch xil raylilarimizdan boshlaylik. Uch xil raylilarimiz mana soat 12liklarimiz 650 000 so'm. 12larimiz, 14larimiz bor 750 ming so'm. Keyin 16larimiz bor 850 ming. Keyin bu kattaroqlar 20liklarimiz, mana 20liklar mana bu. Bu 20liklarimiz 950 ming so'mdan. 950 ming so'm. Kamaytirib beramiz. Har xil ranglaridan bor. Har xil ranglardan bor. Yaxshi. Keyin mana детский larimiz bor. 12larimiz, 12 детский lar bor bolalarga. Hammasi mana bagajlari temirli, hamma o'zi original narsa mana. Hali plastmassa mana bagajlar o'tiradiganlari bor, mana nimalari yonadi. Bular 450 ming so'm. Keyin mana 16larimiz, mana 16 детский lar bor. 16 детский larimiz mana ular 600 ming so'm. Bagajlari temirlik. Hamma yo'q original narsa mana ilohimjon mana. Yurishlari ham mana ular yonadi. Keyin 20liklarimizni mana 20liklarimizni mana temirliklarimiz mana 700 ming so'm. Цвет lar mana hamma yo'q original narsa mana bu tug'ilmalari yonadi. 20lik har xil ranglari bor mana. Tanlagan holatda ranglarimiz bor. Undan keyin qizlarga mana qiz bolalar uchun ham hisob kelib qo'yganmiz. 750 ming so'mdan 20liklarimiz mana qiz bolalar uchun. 750 ming so'mdan. Keyin mana o'zi kichkindan sal kichkinarog'i bor, mana 650 ming so'm. 16ligimiz. 4 yashar, 5 yashar, 6 yashar minaveradi bemalol. Bu 20 yillarda birinchi sinf, ikkinchi sinf, uchinchi sinf minaveradi. Endi o skolliklarga kelsak. Mana skollar, skolliklarimizni 5 skollari chiqdi, bularning yangilari. Oldi amortizator. Tormoz orqada. Mana tormoz orqada mana. Tormoz orqada. Ya'ni pedalda. Pedalda tormoz 24, 20, 24, 26 gacha bor. Bularimiz narxlari bu 24, 26 lar narxlari 950 ming so'mdan. Keyin mana skorliklarimiz bor. Mana ularimiz. Mana skorliklarimiz. Skorlar mana balon shiroki mana skorlarimiz 1 million 100 ming so'm. 24, 26larimiz. Keyin sakadiskalarimiz bor. Sakadiskalarimiz 1 million 300 ming so'mdan. Skor 7 ta skori bor. Skor 7 talik. Mana keling ko'rib oling. Skorimiz 7 talik. Mana hamma yo'q обычный, ishlashlari zo'r. Hammasiga o'tadi bemalol. Undan bunga bemalol o'taveradi. Dastlabki xizmatlarimiz bor. Bu ham bir xilmi? Ha, buni o'zi 03 bu sal balon shirokiyrog'i 1 million 400 ming so'm. Balon shirokiyroq. Balonlarimiz 02 balon. Bular 03 balon 1 million 400 ming kamaytirib beramiz. Keyin yosh kattalar uchun bor mana. Buqa velosipedlarimiz. Hopa. Mana yosh kattalar uchun yangi modellar keldi mana. Patrushkalar ham original, keyin ramalar mana 3 xil rama. Qalinroqda, 3 talik. Bularimiz 1 million 50 ming so'mdan. Bez amortizatorlarimiz. Keyin amortizatorliklari bor mana. Vazni yengilmi? Og'irligi yengilmi? Yo'q, og'irligi qanaqa? Yosh katta odam bemalol. Yosh kattalar bemalol ko'tarib, abaqa olib chiqaveradi bemalol. Keyin amortizatorliklarimiz bor. Amortizatorliklarimiz bor mana. Bular 1 million 200 ming so'mdan. Mana. Oldi amortizatorlar ishlaydi, hamma yo'g'i zo'r. Katstvalari yaxshi. Diskalari alyumin, apparatlarimiz tip-top. Apparatlarning yengil ovozi yo'q mana apparat, qarang. Yana ovozi yo'q. Keyin generatorliklarimiz bor. Ya'ni oldi свет. Oldi свет yonadigan nimalar, generatorlarimiz. Mana maxsus olib kelib qo'ygan mana. Yurganda свет yonib yuraveradi. Mana oldi generator, orqalariga bunday tilmasa tortib olsa ham bo'laveradi. Bular 1 350 000 so'm. Keyin amortizatorlar ishlaydi, mana amortizatorlar qulflanadi, ochiladi bularni ham. Mana amortizatorlar qulflanadi, ochiladi, ishlashlar zo'r ishlaydi amortizatorlar. Kassalar yaxshi. Keyin eng zo'ri, kuchlirog'i mana skorli. 3 ta skori bor. Oldi generator, orqasi skorli. 1 850 000 so'm. Eng originali. Keyin bu skorli shunisi yaxshiki, yengil yo'lga chiqish haligi asfaltga chiqib 3-skorga qo'yib qo'ysangiz, o'zini o'zi tortib ketaveradi. Ana shunisi yaxshi skorlilardi. Undan keyingi velosipedlarimiz mana BMXlarimiz bor. Yosh bolalar uchun 4-chi, 5-sinf baquvvatroq. Bular 1 100 000 so'm kamaytirib beramiz. Baloni necha aka? Baloni 0.3 24. 24 ga 0.3 deyiladi. Ya'ni широкий balon. Ha, tormozi arkada bular hammasini. Undan keyingimiz mana elegant kichkina deyiladi. Bu qadar kichkinasi bilan yangi modelimiz 1 100 000 so'm. Original bu ham, hamma patrushkalar Hindiston zo'ridan qo'yilgan. Original narsa. Keyin Belaruslar mana Xitoy Belarus. Hamma biladi buni. Abishni chaqlari zo'r, tortishlari yaxshi. Bularimiz 950 000 so'mdan. Xitoy Belaruslarimiz. Yoshlar uchun mana 20 ta skorlilarimiz bor. Mana u ham mana haligi aytganimdek skor yo'q, tormoz orqada tormozi. Mana bittali faqat tormoz orqada. Qanchalik aytganimdek 900 000 so'mlikda. Keyin mana u skorlikni mana buni keyin baloni yo'g'onrog'i bor. Hop, mana shuni balonni shirokiyrog'i bor. Bular 1 million. 0.3. Keyin mana avtomat skorli eng zo'ri mana uni mana. Skorlarimizdan ziyoda ishlaydi mana. Mana. Hammasi ishlaydi mana. Bexato ishlaydi. Bular 1 250 000 so'm, 3 yil garantiyali. Amortizatorlar ham cho'tki mana. Keyin mana ular avtomat bo'ladi mana. Skorlar. Avtomat. Ikkinchicha arzonroqlarimiz bor mana Apache'larimiz. Bular 750 000 so'm. Bu 24ligi, 20ligi 700 000 so'm. Bu BMX'larimiz 20 kichik yoshlarga 900 000 so'mligi. Bu kattadan kichkinarog'i. Keyin mana har xil turda velilarimiz mana xolos mana 16larimiz, ana shu 550, 600, 650 mana BMX'lar mana. BMX'larimiz mana 20, 24 mana skorlilarimiz, mana Belarus, mana buqalar mana. Shu velosipedlarimiz bor. Ulardan tashqari keyin televizorlarimiz ham bor, ko'rsatamiz ularni ham. Eng arzoni necha puldan, eng qimmati necha pulgacha bo'lyapti? Hozir 1 900 000 so'mdan, 1 900 000 so'mdan. Hali kattalarnikida endi. 700 000 so'm 1 900 000gacha. Kichkinalarikichi? Kichkinalarimiz 450 mingdan 900 minggacha kichkinalar. Har xil o'zlariga qarab. Azizlar, mana qanaqa turdagi velosiped kerak bo'lsa, bemalol Elyor akaga murojaat qilasizlar. Xudo xohlasa vodiy bo'ylab dastavka qilib beradi. Dastavkasi kelishilgan holatda. Ana endi sizlarga bu yoqda televizor hamda bitaviy Televizorlarimiz ham mana. Obzorini qilib o'tamiz. Mana duxovkalarimiz bor mana. Artel duxovka 36 talik. Katsvasi zo'r, ishlashlari yaxshi. Ekonomika pastokka ishlaydi. Bularimiz 800 ming so'm. 36 talik. Bu hammasidan 36, 42, 48 hammasidan bor. Narxlari ham arzon, 800 ming so'm. Keyin televizorlarimiz bor mana. 32 taligimiz. Oddiylarimiz 1 100 000 so'm. Smartlarimiz 1 300 000 so'm. Androidlarimiz Smart 1 300 000, Android 1 500 000 so'm. Keyin 43larimiz bor. Smart Android ikkita putlik va bunaqa galasoylari bor. Bularimiz 2 400 000 so'm. 43larimiz, 45larimiz 2 600 000 so'm. Ular tashqari xolodilniklarimiz ham bor mana. Xolodilniklarimizni katsvasi zo'r, tinch bor mana, ikki kamera 2 600 000 so'm. Mana bir xil narxda. Xohlasa rulisi olsin. Mana ikkitalik kamera. Xohlasa Zifler bor, xohlasa Immer bor. To'ralasi ham narxi bir xil, 2 600 000 so'm. Keyin mana bu katta kattaroqlari 3 600 000 so'm. Mana 3 700 000 so'm, undan kattarog'i. Undan kattaroq 4 million. Keyin kir mashinalarimiz bor, avtomatlarimiz. Avtomatlarimiz 2 500 000 so'mdan 2 500 000 so'mdan 4 milliongacha. 7 6 kilo, 7 kilo, 8 kilo, 9 kilo, 10 kilolik. Keyin gaz plitalarimiz bor mana. Hozir hali hamma oshxona qilyapti, кухня ga qo'ygan mana gaz plitalar. Tepasi qo'yib qo'ygani. Bularni 1 300 000 so'm. Keyin komplekt birga olaman deganlar mana past tepasi gaz, gaz plita uchtasi gaz. Bular 2 800 000 so'mdan. Keyin mana kir mashinalarimizni mana pol avtomatlari bor. 11 kilo, 10 kilo, 9 kilo, 8 kilo. Mana bular 1 700 000 11 kilomiz. 1 700 000, 1 600 000, 1 500 000, 1 450 000. Bu 7,5 kiloligimiz bor. 1 350 000 so'm. Undan tashqari mana пылесос larimiz ham bor. Пылесос lar eng zo'rlari mana Sirus. Shu qo'ldan ishlasiz, qo'lda tortsangiz, пылесос ko'tarilaveradi tepaga. Bular 1 50 000 so'm. Mana Ideal bor, Bonus bor, Ideal bor. Eng arzonimiz mana 600 000 so'm. Shunaqa tovarlarimiz bor, Ibrohimjon. Xohlasa mana konditsionerlarimiz ham bor, Ibrohimjon. Hozir yoz vaqti bo'lyapti. Konditsionerlarimiz ikkita motorlik. Bular 4,5 million. Keyin xohlasangiz Abalon bor, 6,5 million. Shivakiyimiz bor. Xohlasa Zifler bor mana. Zifler bor, Tench bor. 4,5 milliondan. Ikkita motorli lekin, bitta motorli emas. Keyin вытяжка larimiz ham bor. Вытяжка larimiz 650 mingdan 1 200 minggacha. Вытяжка larimiz. Hamma narsalarimiz bor. Kimga nima kerak bo'lsa, заказ qilinaveradi, доставка lar kelishgan holatda qilib berinaveradi. Mikropechlarimiz ham bor, микроволновка miz ham mana 1 800 000, har xil 700 ming o'ziga qarab. Demak, barcha turdagi velosiped va maishiy texnikalarni vodiy bo'ylab bemalol доставка. Bunda доставка larimiz bor. Bemalol. Azizlar, mana ko'rib turganingizdek, qanaqa turdagi texnika kerak bo'lsa, Velosipedlar mana. ko'rasizlar. Velosiped hamda maishiy texnikalarni Xudo xohlasa vodiy bo'ylab доставка qilib berar ekan. Доставка lari kelishilgan holatda bo'ladi. Nomerlarini ekranda qoldiramiz. Bu video albatta siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, bitta layk bosib, xuddi shunaqa texnika qidirib yurgan yaqiningizga ulashib qo'yishni unutmang. Manzilini eslatib o'tamiz. Andijon viloyati Shahrixon tumanida joylashgan, ya'ni bozor ichida Оптом bozori bo'ladi. Shu Оптом ni подвал ida, ya'ni Ponsod masjididan shunday chap qo'lga birinchi yo'lakdan kirib kelganingizda, mana bu masjid hisoblanadi. Ponsod masjididan shunday chap qo'lga kirib kelganingizda o'ng qo'ldagi birinchi do'kon. O'zi velosipedlar ham shunday ko'rinib turar ekan. Demak, e'tibor uchun kattakon rahmat. Doimo salomat bo'ling. Elor aka, savdoyingizga Alloh baraka Mana bersin. lekin mana shu velosipedlar ham zo'r. Bemalol ko'taraveradi. Hamma zo'r. Qanaqa? Hamma yo'q. Layk bosib ketishni unutmanglar. Salomat bo'ling.